Assalomu alaykum. AQSh Suriyadan harbiy texnikalarni olib chiqishni boshladi. AQSh armiyasi Suriyadan harbiy texnikani olib chiqishni boshladi. So'nggi kunlarda amerikalik harbiylar yer ustida joylashtirilgan harbiy texnikasining birinchi partiyasini olib chiqib ketdi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Turkiya AQSh qo'shinlarini olib ketmasa ham Suriya shimoliga yurish qilishini xabar bergandi. Turkiya Tashqi ishlar vaziri Mavlut Cavusoglu xabarga ko'ra, Suriya shimoli sharqida rejalashtirilgan Turkiya amaliyoti Amerika qo'shinlarining mintaqadan olib chiqishiga bog'liq emasligini